Mana ozgina bir koinot haqida tafakkur qilamiz. Mana Yer sayyorasi va unga eng yaqin bo'lgan yulduz Alfa Centauri deyilar ekan. Mana shu yer bilan shu yulduz o'rtasidagi masofa 41,5 trillion kilometr ekan. 41,5 trillion kilometr. Bu Yerga eng yaqin bo'lgan yulduz bilan Yerning o'rtasidagi masofa. Endi undan tashqari qancha yulduzlar bor bu galaktikada? Mana ozgina fikr qilaylik. Endi mana shu masofani Yer bilan unga eng yaqin bo'lgan yulduz o'rtasidagi 41,5 trillion kilometr masofani soatiga 200 kilometr tezlikda yuradigan mashinada bosib o'tmoqchi bo'lsak, bizga 23 million yildan ko'proq vaqt kerak ekan. Soatiga 200 kilometr ketadigan mashinada yursak, 23 million yil kerak ekan. Endi undan keyingi yulduzchi? U qancha yurar ekanmiz? Boring insoniyat tarixini 10 ming yil deng. Odam alayhissalom tushganiga keyin Alloh biladi anig'ini 10 ming yilda tasavvur qilaylik. Qachon bosib o'tish mumkin? Bu qanaqa bir insonni aqlini lol qoldiradigan katta masofa. Bu eng qisqa masofasi shunchalik bo'lyapti. Shuning uchun birodarlar, Alloh taoloning azamati haqida ozgina fikr qilaylik. Koinot haqida ozgina tafakkur qilaylik. Subhanalloh deyishdan boshqa so'z qolmaydi biz uchun.